Assalomu alaykum, aziz birodarlar. Alloh kuninglar xayrli va barakotli qilsin. Mana pul topar mashinalar uch xili bor. Xo'p, bu 2220 kilogrammlik. Mana bortda shunchalik. Yakka balon. Bunisi dobl kabina, ikki kabinali, 2325 kilogrammlik. Bu ham yakka balon. O'zi mana mutaxassislar biladi, o'zi bort qanchaligini. Mana uchinchi ko'rinish 2405 kilogramm, 375 millimetr debdi. Ochig'i biz bu mashinada mutaxassis emasmiz. Mana shu mashinalar bor. Narxi o'sha dubl 15 000, mana bu 14 600, bu 14 800, shunaqa. Telefon qilaverasizlar. Ko'proq Vodiy Vohadagi akalarimizga u rosa asqatadi. Agar mos kelgan bo'lsa, narxlari ma'qul kelayotgan bo'lsa, telefon qilinglar. Biz Toshkent Sergelidamiz. Hop. Savolinglar bo'lsa, javob beramiz.